Bolla sizlarga pashti 4 million dollarli eng tez McLarenni ko'rsataman hozir. McLaren Speedtail. Eng tez McLaren dunyodagi. Eng qiziq narsasi nima bilasizlar? Mashina bor, 3 kishilikdi. O'rtada shofyor o'tiradi, ikkita yonida yana 2 kishiga joy bor. Ha, orqasini qaranglar. Vashche neobichniy qilingan. Orqa diskalari ham bilmayman, 22 razmermi? Old diskalarda mana bunaqa karbonlari bor. Mashina polni karbon bo'lish kerak menimcha, chunki vazni atiga 1500 kg. Bu mashinamizni 4 litr V8 twin turbo motoriga ega. Plus elektrik motori ham bor. Ya'ni mashina gibridda 1036 ot kuchi, 100 tezligacha taxminan 3 sekundda chiqadi. Maksimal tezligi 403 km/soatiga. Qisqa obzorchi. Eng tez McLarenni ko'rganmisan? Ha, 4 million dollarli McLarenni ko'rganmisan? Desa, ha deb ko'rasizlar.